Ramazon oyida aholining qashoq oilalarga yordam berishi o'ziga xos urfu odatga aylangan. Shibirg'on yashovchilardan biri ismi o'zgartirilgan Bibigul aynan shu udumni amaliy qilib keladi. Mana anam xudo yaxshi oila sharofatli oy. Murabbo bo'chiraman, arilam murabbo qilaman, bichiraman. O'zingizni ham olaman. Mansiya qilmay beraman, bechoralar qarib, bechoralar ana ko'p miskin topolmaydilar. Ana shunda ko'p bechoralar tashvishda qayg'uri o'ltiradilar. Masta 4-ta 5-ta avlodi bor. Chalayana ilojim yetgancha murabbo qilaman deb oqshomdan so'rar, qaysiniga yevaraman idishga solib. Osh qilsa oshdan yevaraman, kechgan oshi pishiramiz oqshomlikka. Dasturxonlikda ketiramizdan ay topyamiz, zarni esa ko'p. Xudo osh qilganini ketirib dasturxonimizga teramiz. Shukr qilib yeyuz, ro'zani ochib. Avlodlarimiz bilan katta kichik bo'lib o'ltiru. Afg'oniston qashoqlik keng tarqalgan mamlakatlardan biri. Bu yerda aksar aholi ishsiz va kundalik ro'zg'orini navchorlik bilan tebratadi. Bir kosa oshga qaram oilalar uchun Bibigul kabi insonlarning yordami cheksiz. Sallikka uyda tayin qilib qo'yamiz, palovni damlab kechana sallikda turib, palovlarni yeb, choy poylarni ichib, ro'zalarni bog'lab, Xudoga shukr qilib o'ltiramiz. Beradi, ro'za tutadi, ro'za beradi. Iloji yetgan odam har narsa qilib masjidga olib boradi, xayrot Xudoyini qiladi. Mutaxassislarga ko'ra, agar oziq-ovqat yordamlari tezda yuborilmasa, butun Afg'oniston aholisi ocharchilikka yuz tutishlari mumkin.